Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana profillarimiz tayyor bo'ldi. 10lik kapalak tomga, reykaga ishlatilyapti. Holatlari чёткий. Uzunligi 2.34 dan. Bir donasi narxi 32 ming so'mdan. Yana qanday P ko'rinishda profillarimiz ham bor. Mana uzunligi 2.30 dan 6lik deyiladi. 19 ming so'mdan. Bunisi 2 metrdan. 15 ming so'mdan bunisi. 8ligimiz bor. Так, mana. Holatlari ideal. Bunimiz narxi 25 ming so'm. 10lik S profilimiz bor keyin. Mana ko'rib turganingizdek holatlari ideal. Narxiga keladigan bo'lsak, bunimiz 26 ming so'm. Profillarimiz mana ko'rib turganlaringizdek. Sifati a'lo darajada. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda доставка qilib beramiz. Yine o'xshagan 12ligi ham bor. 2.30 dan. Bularimiz narxi 36 ming so'm. Kimga shunaqa profillar, offerlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.